Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Tuchel ispan tilini o'rganishda davom etmoqda. Uning maqsadi Realni boshqarish. Chelsea va PSG klublarining sobiq bosh murabbiyi Thomas Tuchel Realni boshqarishni istamoqda. Jurnalist Gary Jacobsning yozishicha, germaniyalik mutaxassis favqulodda vaziyatlarda qirollik klubiga tayinlanishga tayyor bo'lish uchun ayni paytda ispan tilini o'rganmoqda. Hozir Real bosh murabbiyi Carlo Ancelottini iste'foga chiqarish variantini ko'rib chiqmoqda. Italiyalik murabbiyning qaymonaliklar bilan shartnomasi tugashiga 1 yil qolgan, ammo rahbariyat natijalardan norozi va murabbiyni almashtirish haqida o'ylamoqda. Eslatibdamiz, Tuchelning o'zi avvalroq Real bosh murabbiy lavozimiga da'vogarlar ro'yxatida paydo bo'lmagan. Bu pozitsiya uchun favorit sifatida Xamon Kastilyo ustozi va qaymonaliklarning sobiq sardori Raul Gonsales hisoblanadi. PSG rahbariyati yig'ilish o'tkazdi. PSG rahbariyati kecha yig'ilish o'tkazib, bosh murabbiy Kristof Galtining kelajagi borasida yakuniy qarorga keldi. Eslatibdamiz, Paris jamoasi yaqinda Chempionlar Ligasining 1/8 final bosqichida Bavariyadan mag'lubiyatga uchrab musobaqani tark etgandi. Jurnalist Matteo Moretti'ning yozishicha, klub rahbariyati Galtey boshchiligidagi jamoaning natijalaridan xavotirda. Liga 1da peshqadam bo'lishiga qaramay, PSG avvalroq Fransiya Kubogidan ham chiqib ketgan edi. 2017 yildan beri PSG 5 marta play-offning 1-chi bosqichida Chempionlar Ligasidan chiqib ketmoqda. Oldinroq parijliklar bosh murabbiy sifatida Galtey'ning o'rnini jamoaning sobiq futbolchisi Thiago Motta yoki sobiq ustozi Thomas Tuchel egallash mumkinligi haqida xabarlar tarqalgan edi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Manchester United argentinalik yulduz uchun asosiy da'vogar bo'lib turibdi. Manchester United Roma hujumchisi Paulo Dybala'ni qo'lga kiritish uchun asosiy da'vogar bo'lib turibdi. Argentinalik futbolchining amaldagi shartnomasida ko'rsatilgan tovon puli summasi bor yo'qi 12,5 million evroni tashkil qiladi. Hozirdan bir nechta klublar ushbu bandni faollashtirish imkoniyatlarini o'rganib chiqishmoqda. Biroq hozirda Manchester United 29 yoshli futbolchi uchun kurashda favorit hisoblanadi deb xabar beradi Goal. Avvalroq Roma hujumchining maoshini oshirish evaziga shartnomadagi bandni olib tashlashi mumkinligi haqida xabar berilgandi. Transfer market ekspertlari Paulo Dybala'ning narxini 30 million evroga baholamoqda. Joriy mavsumda 26 ta uchrashuvda 12 ta gol va 8 ta golga assistentlik qilgan. Messi Barcelonaga qaytmoqchi, lekin klub hali eshigini ochgani yo'q. PSG hujumchisi Lionel Messi faoliyatini Barcelonada davom ettirishga qarshi emas. Bu haqda taniqli jurnalist Esteban Edul xabar tarqatdi. Manbaning ma'lum qilishicha, Messi oila va sportga bog'liq sabablar bilan Parijda qolishi qiyin. Shu bois argentinalik yulduz o'zini tarbiyalagan Barsaga qaytishni rejalashtiryapti. Biroq Kataloniya klubi rahbariyati sobiq yetakchisini qaytarish uchun hech qanday tashabbusni amalga oshirgani yo'q. Parij klubining Chempionlar Ligasidan erta chiqib ketgani ham Messining tanloviga ta'sir qilishi aytilmoqda. Parijliklar Yevropaning eng nufuzli musobaqasida hech qachon bosh sovrinni qo'lga kirita olmagan. Lionel Messi uchun bu turnirda g'alaba qozonish va 8-chi marta oltin to'pga sazovor bo'lish asosiy maqsad hisoblanadi. Shuningdek, La Liga ham Messining Barsaga qaytishiga yo'l qo'ymaydi. Jurnalist Gilliam Ballaga xabar tarqatishicha, Barcelona prezidenti Joan Laporta yaqinda futbolchining otasi bilan uchrashdi. Ammo mazkur uchrashuvda Messini ortga qaytarish masalasi muhokama qilinmagan. Bos ustiga ko'kanoliklardagi moliyaviy muammolar tufayli La Liga Lenina Barsa o'yinchi sifatida ro'yxatdan o'tkazishga ruxsat bermaydi. Klub 2023 yilda o'zining 200 million evrolik qarzini yopish kerak deb yozadi Ballage. Mbappe Peresga barchasini tushuntirib berdi. O'tgan yili ko'pchilik Kylian Mbappe'ni Real Madridga transferini kutgandi, biroq bahorda hujumchi PSG bilan shartnomani uzaytirishga qaror qildi. Ayni damda Mbappe'ning kelajagi muhokama ostida qolmoqda. Ispaniyaning Marca nashri xabariga ko'ra, Kylian Mbappe o'tgan yozda Real'ga qo'ng'iroq qilgan.
Qo'shimcha Madrid klubiga nima uchun fikrdan qaytgani va yangi shartnoma imzolamaganini tushuntirib berdi. Mbappe shuningdek Parijdagi mehnat shartnomasi uzaytirilgandan afsusda ekanligini bildirdi va qaymoqliklar kelajakda shartnoma imzolashni xohlaydim yoki yo'qligini bilishni xohladi. Kylian Mbappe 24 yoshda va Transfer Market ekspertlar tomonidan 180 million yevroga baholangan. Shuningdek yangi xabarlarga qaraganda Real 2 ta shart orqali Mbappe bilan shartnoma imzolashga tayyor. Real klub rahbariyati postiroq hujumchi Kylian Mbappe'ning transferdan hali to'liq voz kechgani yo'q. Ammo madridliklar 2 shart bajarilganda 24 yoshli futbolchi bilan shartnoma imzolashga tayyor. Birinchidan klub Mbappe'ni 2024-yilda erkin agent sifatida o'z safiga qo'shib olish, ya'ni Real Kylianni transfer uchun pul sarflamoqchi emas. Ikkinchidan Kylian 2021-yilning bahorida qilgan xatti-harakati uchun Real klubi va muxlislardan uzr so'rash kerak. Bunaqasi hali bo'lmagan, PSG yozda 7 ta yulduzni olib keladi. Yevropa Chempionlar Ligasini erta tark etgan PSG hujumchilari kelasi mavsum oldidan tarkibini yangidan shakllantirmoqchi. Ana shu maqsadda klub mutasaddilari bir nechta katta transferlarni amalga oshiradi. Bu haqda nufuzli Le Coupe nashri xabar tarqatdi. Manbaning ta'kidlashicha darvozabondan boshqa barcha chiziqlarga yangi ijrochilar olib kelinadi. Xususan taklif etiladigan futbolchilar ro'yxatiga Villarreal himoyachisi Pau Torres kiritildi. Shuningdek, yarim himoyaga PSV'dan Ibrahim Sangare, Borussia M'dan Claudia Kone transfer qilinadi. Eng jiddiy o'zgarishlar hujum chizig'ida bo'ladi. Parijliklar Manchester City'dan Bernardo Silva, Lyon'dan Ryan Cherki, Napoli'dan Victor Osimhen va Benfica'dan Gonzalo Ramos'ni olib keladi. Modrich Real'da qolish uchun zaxira futbolchisi bo'lishga rozi. Real yarim himoyasi Luka Modrich kelasi mavsumda jamoada qolish uchun reytingini pasaytirishga rozi bo'lishi mumkin. Jurnalist Thomas Gonsalesning so'zlariga ko'ra, xorvatiyalik futbolchi keyingi mavsumda zaxira futbolchisi bo'lishga tayyor. Chunki u Santiago Bernabeu'da qolishni istaydi. Potensial yangi rolga qaramay Modrich jamoada asosiy tarkib uchun kurashadi. Lukaning zaxiraga o'tish munosabati Dortmundning Borussia jamoasidan Jude Bellinghamni yozgi transferi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.